Mana bu planer modeli hisoblanadi. Ya'ni bu havoda o'zi harakatlanadi. Shamolda shamolga qarab. Ya'ni bu qanot qismi hisoblanadi. Asosiy fyuzelaj qismi hisoblanadi. Mana bu dum qismi hisoblanadi. Dum qismi alohida rul направления, ya'ni yo'nalishda harakatlanadi. Pastga yuqoriga harakatni amalga oshiradi. Qanotning asosiy vazifasi bizda nima vazifa bajaradi qanot? Tushish. Ya'ni uchish. Ya'ni bu ko'tarilish kuchini tashkil qilib beradi qanot. Qanotning vazifasi shu. O'zbekiston Respublikasi Oliy harbiy aviatsiya bo'lim yurtida qoshida tashkil topgan aviamodernizm to'garagini mana tashkil topgani ko'p muddat bo'lmasa-da, mana shu qisqa muddat ichida hozirgi kunda sizlar bilan biz mana shu aviatsiya modellarini bevosita uchirish birinchi ilk parvoziga sizlar bilan bugungi kunda biz guvoh bo'lamiz. Good.